Assalomu alaykum, kanalimga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga uyatchanlik va tortinchoqlikdan qutulishga yordam beruvchi 10 ta maslahatni aytib o'taman. Siz begona odamlar bilan tanishishga qiynalasizmi yoki umuman tanisha olmaysizmi? Siz o'zingizni takliflarni rad etuvchi deb hisoblaysizmi? Balki siz uyatchan yoki tortinchoqdirsiz. Uyatchanlik bu boshqa insonlarning o'y-fikrlariga asoslanib, inson ichida o'zini o'zi uzoq vaqt muhokama qilishi va turli xil vaziyatlarda o'zini qanday tutishi kerakligi haqida o'ylashidir. Quyidagi strategiyalardan foydalanib, siz nafaqat uyatchanligingizni yengishingiz, balki o'zingizga bo'lgan ishonchingizni ham orttirishingiz mumkin. Demak, endi maslahatlarga birma-bir qarab chiqamiz. Birinchi maslahat: o'zingizni qanday bo'lsangiz, o'shanday qabul qiling. Agar siz har doim moslashishga harakat qilayotgan bo'lsangiz, demak siz o'zingizni charchatishdan va behuda urintirishdan boshqa hech narsa qilmayapsiz. Siz bir narsani, ya'ni hech kimni hech qachon hamma birdek yaxshi ko'rmasligini tushunishingiz lozim. Bu hayot qonunlaridan biri bo'lganligi sababli bunga ortiqcha tashvishlanishning hojati yo'q. Bunga oddiy bir hol deb qarash lozim. Bilasizmi, bu dunyoda yashayotgan har bir inson ishonchsizlik, gumon, o'zini anglash, tushunib yetish kabi his-tuyg'ularni boshdan kechirishadi. Qiynalayotgan faqat siz emassiz. Atrofingizda sizga o'xshab azoblanayotgan minglab va millionlab insonlar bordir. Agar siz o'zingizni boringizcha qabul qilsangiz, sizga qiyin tuyulgan narsalar ham oson bo'ladi. Buning uchun faqatgina o'zingizni bo'sh qo'yib, o'zingizdan haqiqiy o'zingizni yaratishingiz kerak. Ikkinchi maslahat: o'zingizdan xabardor bo'ling. Agar siz tortinchoqlik va uyatchanlikni yengmoqchi bo'lsangiz, odamlar sizga qaramayotganligini tushunishingiz kerak. Ko'pchilik insonlar o'zlariga qarash bilan band bo'ladilar. Eng oddiy misol: insonlar rasmga tushganlarida eng birinchi o'zlariga qarashadi va rasmda qanday chiqqanliklarini yana o'zlariga aytishadi. Siz ham odamlar orasida bo'lganingizda, ular orasidan o'zingizni izlang, fikrlaringizni kuzating. Gapirayotgan vaqtingizda o'zingizni o'ta uyatchan yoki tortinchoq ekanligingizni aytsangiz, bu sizga ular orasida o'zingizni yanada erkin va bemalol his qilishingizga yordam beradi. Qachonki siz o'zingizni yaxshiroq bilsangiz, ya'ni o'zingizdan xabardor bo'lsangiz, demak siz rivojlanish yo'lidasiz. 3-chi maslahat: salohiyat va kuch-qudratingizni biling. Agar o'zingizga bo'lgan hurmat va ishonchga sazovor bo'lmoqchi bo'lsangiz, o'zingiz yaxshi biladigan yoki sizga xotirjamlik bag'ishlaydigan ish yoki mashg'ulot bilan shug'ullaning. Aynan mana shunday ish yoki mashg'ulot bilan shug'ullanish, unga diqqat e'tiborni qaratish uyatchanlikni yengishga katta yordam beradi. Qandaydir bir sohada yoki mashg'ulotda o'zining boshqalardan ko'ra salohiyatli va qobiliyatli ekanligini bilish insonga o'ziga bo'lgan ishonchini ortishiga yordam beradi. O'ziga ishongan insonlar esa uyatchan emas, aksincha dovyurak bo'lishadi. 4-chi maslahat: o'zingizga g'amxo'rlik qiling. O'ziga qarash, e'tiborli bo'lish ham o'ziga bo'lgan ishonchni orttiradi. Hattoki arzimagan narsalar, masalan, vaqtida dush olish, tishlarni tozalash, tirnoqlarga shakl berish ham katta ahamiyat kasb etadi. Agar siz bunday ajoyib gigiyenaga chiroyli kiyinishni ham qo'shsangiz, o'zingizni qanchalik yaxshi his qilganingizga hayratda qolasiz. Bunday qat'iyatlilik va o'ziga bo'lgan ishonch bilan endi siz begonalar bilan gaplashish narida tursin, hatto ular bilan tanishishdan ham qo'rqmaysiz. 5-chi maslahat: suhbatlashishni mashq qiling. Bu maslahatlar orasida eng muhimi hisoblanadi. Agar siz odamlar bilan suhbatlashishni boshlamasangiz, uyatchan va g'alati bo'lishdan hech qachon qutula olmaysiz. Odatdagidan ko'ra biroz ko'proq suhbatlashishga harakat qiling. Do'stlaringiz, oila a'zolaringiz, hatto yetti yot begonalar bilan ham samimiy va ochiqcha gaplashishni mashq qilib ko'ring. Qayerda bo'lsangiz ham farqi yo'q. Uydami, ishdami, kafedami, kutubxonadami, yo'ldami, begonalar bilan gaplashishga, ayniqsa suhbatni birinchi boshlashga urinib ko'ring. Bunday urinishlar sizga yangi tanishlar orttirishingizga va notanish odamlar bilan gaplashganda hayajonlanmaslikka yordam beradi. 6-chi maslahat: boshqalarga e'tibor qaratishni boshlang. Uyatchan va tortinchoq insonlar har doim ularga boshqalar bilan suhbatlashish uchun qiziqarli mavzu kerakligini his qilishadi. Lekin bu asosiy narsa emas. E'tiboringizni boshqalarga qaratishga harakat qiling. Bu xayolingizni uyatchanlikdan uzoqlarga olib ketishga yordam beradi. Bilasizmi, suhbatni yoqtiradigan insonlar xuddi suhbatdoshiga qiziqqandek tuyuladi. Siz ham o'shalar kabi suhbatdoshingizni ishiga, hayotiga qiziqib ko'ring. Iloji boricha ularga ko'proq savol berishga harakat qiling. Shunda o'zingiz payqamagan holda suhbatga shunchalik sho'ng'ib ketasizki, tortinchoqligingiz ham esingizdan chiqib ketadi. 7-chi maslahat: chuqur nafas oling.
Yangi insonlar orasiga tushib qolsangiz, nimadandir xijolat chekasiz va sizni tamoman hayajon bosadi. Mana shunday paytlarda siz o'zingizni ulardan olib qochishga harakat qilasiz. Bunday paytlarda hech qachon ortga chekinmang. Agar keyingi safar mabodo mana shunday hol yuz berganda, suhbatdoshlaringizdan uzr so'rang va qo'l yuvish xonasiga yoki tinchroq bir chetga borib, ko'zlaringizni yuming va chuqur nafas oling, nafas chiqaring. Bu mashqni iloji bo'lsa 1-2 daqiqa bajaring. Bu sizga o'zingizni bosib olishingizga yordam beradi. 8-chi maslahat. Imkoni boricha odamlarning ko'zlariga qarab gapiring. Ko'zga qarab gapirish o'ziga bo'lgan ishonchni orttiruvchi eng yaxshi harakatdir. To'g'ridan-to'g'ri ko'zga qarab gapirish suhbatdoshlarning har ikkalasiga ham yanada ta'sirli, yanada ma'noli suhbat qurishlarga yordam beradi. Hech e'tibor berganmisiz? Guruhda eng kam e'tibor beriladigan kishi eng kam gapiradigan kishi hisoblanadi. Agar siz insonlarning ko'zlariga qarab gapirsangiz, ular sizni suhbatga qiziqayapti deb o'ylashadi va bu narsa sizga ham va yoningizdagi kishiga ham suhbatni davom ettirish uchun qulay sharoit yaratadi. 9-chi maslahat, e'tiboringizni o'sha onga qarating. Bilasizmi, ko'pchilik tortinchoq insonlar atrofida sodir bo'layotgan voqea-hodisalarga e'tibor bermasdan, har doim o'zlarini tanqid qiluvchi ichki dunyosiga ko'milib yashashadi. Bunday vaziyatdan xalos bo'lish uchun keyingi safar kim bilandir suhbatlashganingizda, uning nimalar haqida gapirayotganligiga e'tibor qarating. Butun diqqatingizni jamlab, o'sha onga qarating. Suhbatdoshingizni imo-ishoralariga, gapirish ohangiga e'tibor bering. Agar o'sha suhbat sizni tamoman o'ziga jalb qilsa, siz avtomatik ravishda o'zingizni tanqid qiluvchi ichki dunyongizdagi o'y-xayollaringizdan xalos bo'lasiz. Agar siz o'zingizni tanqid qilmasangiz, siz uyatchan ham, tortinchoq ham bo'lmaysiz. 10-chi maslahat: yo'q deyish o'rniga ha deyishni boshlang. Qachonki yo'q degan paytingizda o'z oldingizga to'siq qurayotganingizdan xabaringiz bormi? Barcha eshiklarni yopayotganingizni tushunyapsizmi? Yo'q degan paytingizda yangi insonlar bilan tanishish, yangi qiziqarli vaziyatlarni kashf qilish imkoniyatini qo'ldan boy beryapsiz. Har doim ham yo'q deyavermay, o'zingizga bir imkon yaratib, ba'zi narsalarga ha deb javob bering. Bu bilan siz o'zingizni odamlar orasiga qo'yasiz va ular bilan o'z qiziqishlaringizni baham ko'rasiz degan umiddaman. Agar muntazam ravishda o'zingizni odamlar orasiga qo'ysangiz, asta-sekin bunga o'rganib borasiz va bu sizga uyatchanlik va tortinchoqlikdan xalos bo'lishingizga yordam beradi. Yuqoridagi maslahatlarni har kuni bajarish orqali siz uyatchanlik va tortinchoqlikdan xalos bo'lasiz va hech qanday tanqid va hayajondan qo'rqmasdan o'zingizni atrofdagilarga ko'rsata boshlaysiz. Bu yo'lda sizga omad tilab qolaman. Agar video sizga ma'qul kelgan bo'lsa, like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr!